hozir mana bolalarim qabri yo'q xo'jayinimni qabri yo'q xo'jayinim ham ashu joni uzilgandan keyin ana yerda qolib ketdi farzandlarim o'tib ketdi ularni qaytara olmaymiz gulsoraxon Matalikova andijon viloyatida tug'ilgan 4 yil suriyadagi jang maydonlarida yashagan mehr 3 operatsiyasi doirasida o'zbekistonga qaytarilgan bugungi tinch obod zamonga shukrona aytmay har xil guruhlarga qo'shilib el tinchligini buzayotgan aldovlarga uchib suriya tomon ketayotgan yoshlar ertaga umriga achinib qolmasligi uchun ham gulsora va uning farzandlarining dahshatlar ichida o'tgan hayotiy hikoyasi bilan tanishsin men o'zim sababchi bo'ldim farzandlarimni o'limiga men sababchi bo'ldim. chunki endi xo'jayinim ham sababchi bo'ldi oilaviy muhitimiz ham yaxshi emas edi dadam ko'p nima qilar edi qaynotam ko'p urar edi xo'jayinimni urib ikkoi kelishmovchilik tufayli endi buni gapirish hojati ham qolmadi endi qaynotam ham o'tib ketdi Alloh rahmatiga olsin hayotda yor xiyonat qilishi do'st omonat bo'lishi mumkin hatto ota ona farzandini farzand ota onasini tashlab ketishi mumkin ammo vatan kimgadir xiyonat qiladimi unga garchan mehr bermasangizda muqaddas tuprog'i ustida yashab yurasiz joningiz uzilganda yana shu vatan muqaddas tuprog'iga sizni o'z panohiga oladi aytingchi bunday mehr bunday sadoqat yana kimda bor tuproq nima siz uchun men uchun ona yer, <laughs> masalan, o'zim tug'ilib o'sgan joyim men uchun eng aziz joy lekin suriyaga bordim men qora qorakullarni ko'rib keldim u yerdagi tuproq endi men uchun eng yomon joy Qo'lingizga qalam berdi suriyani rasmini chiz dedi qanaqa rangga bo'yaysiz Men albatta qoraga bo'yayman 2015 yil 21 yanvar kuni chiqib ketganman bolalarim bilan va hadicha to'rajonov Abdulhadi, to'rajonov abduxoliq to'rajonov abdulvoris bilan sulaymonuda tug'ilmaqdi uch o'g'il bir qizim bor edi 2015 yil 21 yanvar kuni chiqqanmiz o'zbekistondan turkiyaga borishimni ham bishkekka borganimda bilganman keyin turkiyaga borganimizdan keyin turkiyada xo'jayinim kutib oladi deb kutdik biz aeroportda ancha kutib qoldik Biz biroz so'ramadi kelmadi keyin bir o'sha turkiyalik bola arab bola o'sha yasin degan bola kutib oldi bizni bolalar bilan qo'nimiz och pulim yo'q edi qo'rqdim keyin u bola kutib olib masir ekan bolalarimisiz dedi ha dedim keyin bizni olib ketdi katta o'lim bilib qoldi o'sha siriyaga borishligimizni keyin bizni deydi otam o'ltirgani chaqiryaptikan deb shunaqa desa men ishonmaganman u gapiga yo'q otang unaqa qilmaydi o'zini farzandlarini shunaqa qiladimi deganman keyin bular bizni bilib qolgan orqaga qaytaringlar biz ketamiz o'zbekistonga deganidan keyin bular bizni boshqa xonadonga ko'chirishgan u yerdagilar aytib qo'yganligi sababli gulsora erining ahmoqona rejasiga ko'nib farzandlarini o'z qo'li bilan urush o'chog'iga olib boradi 2015 ming o'n beshinchi yil yigirma fevralda xo'jayinimni oldiga bordik bir oyda xo'jayinimga keyin bu yerga nimaga kelganligini gapirdim Bizim bunaqa endi yaxshi joylar emas u uy siriyani jarablyus degan qishlog'iga bordik birinchi u yerdan bizni olib ketdi u ayollar maqorida uch kun turdik ayollar maqori deb endi mana shu o'zi har xil davlatlardan ayollar kelar ekan mana ayollarni ana shu yerdan olib o'tirar ekan erlari bo'lsa erlari olib ketar ekan aka ukalari bo'lsa olib ketar ekan men shu русский yozishni ayollar oysha degan qiz kutib oldi bizni keyin olib kirdi xonaga ayollar maqoli bu ayollar u lager bo'lib lager emas lager endi yani katta joy faqat u yerda bitta общеи endi bir xona bo'ladi bir, bir ikkita uchta xona o'sha yerda yigirmata o'ttizta ayollar saqlanadi hamma har xil nimada lekin meni uy oilaviy sharoitimda xo'jayinim yaxshi nima bo'lmagani uchun kelishmovchiliklar sababli chiqib ketgan ekan endi bu yerdan ketayotganda ham ancha o'zi otasi bilan kelisholmagan ikkovi ikki ming to'rtinchi yil chiqib ketgan o'zbekistondan ikki ming yettinchi yil ikki ming to'qqizinchi yilgacha kelib turgan ikki ming to'qqizinchi yildan keyin kelmay qo'ygan o'zbekistonga 2014 ming yil oktyabr oylarida chiqib ketgan ekan Men noyabr oyida oxirida menga telefon qilib aytdi O'shunda ham siriyadaligini menga aytmagan pushaymonlik hissidan ko'z yoshlarini to'xtata olmayotgan bu ayol jannat makon yurti va unda osuda o'tgan hayoti shirin tushga aylangandan keyingina qadrini bildi nega siz menga aytmagansiz suriyadaligingizni desam kelmasedingiz dey kelmasi bormas edimda chunki men bolalarimni qanday nima qilaman u uyda urush bo'lishini baribir bilar edik en televizorlardan eshitib turganmiz meni endi katta katta bolalarim o'lib ketdi o'n yettiga kirgan o'g'illarim bir kaf tuproq zarbadan halok bo'ldi o'g'lim keyin undan keyingisi 2019 yil fevral oyida kechqurunda bizni bular haligi ovqatlan ovqat bermay qo'ygan kamazlarda narsa tarqatardi ularni ham bermay bekitishgan shunda ashu o'g'lim ovqatlangan narsaga borib o'sha produktga borib shunday keyin aviazarbada qolgan kamazni ichida bo'lgan o'lim un shakar har xil -hul, xurmolar choy hamma yo' bo'lgan u kamazni ichida pechenyelar shokoladlar bo'lgan uni berkitib qo'ygan qo'yganda xalqdan xalqqa bermagan bizga bermasdan shu ocharchilik bo'layotgan mahalda en bolalar borib olamiz degan keyin abduholiq s hu ikki ming ikkinchi yilda tug'ilgan o'g'lim jasadi maydalanib ketgan uni uch kun istadi otasi topolmadi ko'rdizmi jasadini maydalanib ketgan uni ko'rgan uchta to'rttasi bilan gaplashdim qizlar aytdi abduholih akam kamazni ichida ham maydalanib ketdi dedi u qizni oyog'i uzilib ketgan edi o'shlik qiz edi namanganlik qiz ham u ham ana shu yerda bo'lgan uni ham oyog'i uzilib ketgan yarmi u ham mana shu yerd halok bo'lgan katta o'g'lim uyni tagida qolib ketganligi uchun uyni kavlab chiqarishmagan chunki u yerda yigirmata bola jasadi qolib ketgan kichkina o'g'lim uni jasadini maydalanib ketganligi uchun u yerda ana shu akoplarga nima qilib ana shu maydalangan jasadlarni ko'mishib qo'ygan bo'yi yetgan ikki o'g'li va erining o'ligi o'zga yurtlarda qolib ketdi hozir mani bolalarimni qabri yo'q xo'jayinimni qabrio' xo'jayinim ham an shu joni uzilgandan keyin mana shu yerda qolib ketdi agar sharoit bo'lganda olib kelar edim o'zimizni o'zbekistonga qo'ygan yaxshi edida har kuni eslaymiz endi ularni esdan chiqarib bo'lmaydi farzandlarimni o'zim ko'zi qorachig'imday saqlagandim ularni otasiga omonat qilib topshiraman deb yaxshi o'qituvdim ularni katta o'g'lim usta bo'lib qoluvdi ancha katta bo'lib ko'zga ko'rinib qolundi sezgan ekanda o'lishini bilgan edi u hamma yoqni biluvdi otasi ham keyin oxirida shu oxirgi kuni 2019 ming o'n to'qqizinchi yil o'n sakkizinchi mart kuni kechasi o'zi mendan rozichilik so'rab menga agar biror gap bo'lsa chiqib ketinglar bu yerda qolmanglar dedi bolalarimiz o'lib ketdi mendan rozi bo'ling endi men sababchi bo'lib qoldim bollarga bu eyga olib kelishimga men bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim deb gapirib de agar bu yerdan chiqib ketib o'zbekistonga ketadigan bo'lsanglar ham ketinglar qolib ketmanglar bu yerda dedi rozichilik so'rab ikkovimiz bir birimizdan endi qanaqa holda bo'lishimizni bilmaymiz bombardimon kuchayib yani ketgan qiri samolyotlarda bombalar tashayotgandi keyin rozichilik so'rab kechasi yarim kechasi chiqib Furod daryosini bo'yiga borganimizda men sulaymonni ko'tarib oldim. abdulvoris o'zi katta uchun o'zi birga otasini yonida ketayotgandi keyin bizga sovuq uchun kecha sovuq edi u yerda. endi fevral oyi mart oylari fevral mart oylari sovuq bo'ladi u yerda. keyin bitta bitta palatka topib sizlarni o'tkazib qo'yay deb turguvdi de, otishma ko'payib ketdi otishma bo'layotganda qoniga o'q kelib tegib shu yedahalok bo'ldi xo'jayinim oldimda xo'jayinim o'ldi keyin u yerda yordamga chaqirdik hech kim kelmadi keyin bir arab bola kelib xo'jayinim yani bu yoqqa yerda yotib qolguandi palatkaga olib o'tib keyin o'lganligini aytdi ustiga shu o'zini kurtkasini yechib ustiga olib qo'yib biz boshqa joyga o'tib ketdik qanaqa qilib tashlab ketdingiz xo'jayiningizni endi men ko'tar olmasam uni o'zim ham zo'rg'a o'zimni o'zim himoya qilib o'malab yurdik u yerda tikka yurolmaysiz iloji yo'q uni masalan meni qo'limdan kelgani uni ko'mishim kerak ko'mmasiz uni qanday ko'masiz o'zimni jonimni saqlayman o'zimnikidan ham ikkita farzandim bor ular endi erim qarasam joni uzil bo'ldi ikkita yosh go'dagimni saqlab qolishim kerak edida baribir endi ashularni deb otasini tashlab ketdim mshokka tushasiz miyaam ishlamay qoldi garang bo'lib hali gap ham qulog'izga kirmay qolar ekan bunaqa mahalda keyin ancha o'zimga kela olmay, bir soatcha u yerda o'tirdik boshida o'g'il bolalar kelishdi, opa bu yerda o'tirmang bu yerda otishmalar ko'payib ketdi dedi. keyin bu yoqqa o'tdik ancha bir 500 metrcha erimdan uzoqlikka borib keyin ana jon saqladi. erni tagida bemavrid buzilgan uylar vayronalar ostida qolib bevaqt o'lim topganlar kuli ko'kka sovurilgan vahimali shaharlar talofatlar miqdori esa bu haqida o'ylagan kishilarni dahshatga soladi nega qizingizni erga berdingiz endi u yerga olib borganingizdan keyin borgandan keyin yoshi o'n to'qqiz yoshda edi endi <laughs> xo'jayinim <laughs> ham bu yerda yurgani bilan fitna ko'payadi boshqa bo'ladi deb qizim turmushga chiqardik yaqinda xat keldimi kuyovingizhan kuyovimdan xat kelib endi qiyomatda ko'rishamiz deb qizimga ancha xat yozibdi u bolaga ham endi umidi uzganmi qiyomatda ko'rishamiz deb xatida javob yozib nima qilibdi eri o'lgandan keyin u eyda yurish qiyin beva maqorlarda yigirmata o'ttizta ayol bitta shu ayollar maqorida yashaydi qiynanasiz suv yo'q bo'ladi uni <susurk> sizga har doim ko'chaga chiqarmaydi navbat bilan chiqaradi lekin sizni o'zigiz yolg'iz ko'chaga chiqarmaydi jihod nima jihot endi men o'zi jihodi jihot endi urushda nima xohlayapti ular bir biridan bilmayman endi ularni ular nima to'lashib endi neft to'lashmumkin boylik to'lashganmi yer to'lashganmi ular o'zlari biladida uni siyosatini men tushunmaganman ham hayron ham bo'lganmanda bu xo'jayinimga aytardim nima tolashib urishadi bular deb ko'p so'raredimda desam may endi ular ham urshyaptida sizni unaqalarga aralashmang deb qo'yardi bag'uz qishlog'ida yashaganimizda yerni kavlab turpoqni tagida yashadik uni <laughs> palatka demasang ham bo'laveradi gulhor opa suriyaga borib kelgan ayollarni didasi qotib ketgan bilasizmi nega endi siz mana har joyda o'lim ko'raversangiz odamni diydasi qotib ketadi iz kelb qotib ketganmi yo'q men bilmayman unaqa menda undaaqa narsa yo'q yig'laysizmi yig'lab men ko'p yig'ladim bollarimga endi hali yig'laversangiz yig'layversangiz yig'i ham kelmay qo'yar ekanmi ko'p yig'ladim uch kun tinimsiz yig'ladim bir haftalab yig'ladim bollarimga oxiri oh, baribir qaytib kelmasligini bildim erim o'lgandan keyin erimni o'lishidan bir kun oldin ovqatlanganedik shu bo'yicha ovqatlanmaganmiz to'rt kundan keyin ovqatlanganmiz faqat suv ichib o'tirganmiz topay desangiz ovqat yo'qu qayerga borasiz narsa yo'q suriya chiroylimi endi oldingi holatini men ko'rmaganmanu lekin ashu biz topqa shahrida bo'lganmiz endi biz saddal farrufda yashaganmiz borganmiz birinchi sadar farrux shu o'zimizni mana oddiy qishloqlardai qishloq edi tapqo shahri lekin ancha purod daryosi bor gez katta anaqa elektr stansiyalari bor ekan chiroyli joylari ko'pedi ekan lekin u yerlar hozirgi vaqtda bombardimon bo'lib endi o'lik shahar bo'lib ketdid ayniqsa kabaniy shahri shu o'lik shahri sirti yaltiroq narsalarga ko'zi qamashib yurtni tark etib kimlargadir o'yinchoq bo'lganini ki, juda kech tushungandi birinchi u yerda ko'nishimiz keta olmaymiz ekan endi bo'ldi bu yerda o'lib ketaman deb o'ylaganman meni farzandlarim o'tib ketdi endi ularni qaytara olmaymiz lekin men agar <laughs> bormaganimda bolalarim o'lmasdi endi erim u yoqda o'zi nima bo'lsa ham menga bitta erimdan ko'ra s ikkia farzandim o'lib ketdi endi bollar men masalan boshqa turmushga chiqib men no, unaqa farzandlar tug'olmayman olmayman. bir paytlar tashlab ketgan ona yurt ularni yana ardoqlab mehr bilan bag'riga oldi man keldik mana chiroyli kutib olishdi bizga Avvalo avvaloma bizni ashetlardan olib kelgan prezidentimizga rahmat mahallamdagi ayollar hammasi yaxshi ko'rishgan uchun meni chiroyli kutib olishdi mahallamga hammasiga rahmat u yerdagi ayollar aytib, senlar baxtlisan prezidenting olib ketyapti senlarni deb hammasi havas qilishdi malayziyalik ayollar gapirdi kelib hammasi xursand bo'lib senlar ketishai turkiyaliklar rossiyaliklar kelmayman deb o'ylagndiniz endi u yerga chiqqanimizdan keyin hayolizga kelmaydi ekan men ana shu hayotdan umidni uzgan edim endi o'ldirib yuboradi deb o'ylagadim uylarimizni rosa chiroyli qilib o'zi qurgan bollarga solaman boshqa rosa pulni ham yaxshi topar edim Me, men o'zim chevarchilik qilaredim katta chevara edim mana endi hozir u yoqda yurdim ko'zim ham uncha olmay qoldi ninani teshigini ko'rmaydi asablarim tugadi ancha o'zim charchadim siz mashhur chevarim men yigirma besh yil chevarchilik qildim bu yerda hamma tanirmi mahalla bu o'zim mahalla mahallamda hamma bilar edi kelinlarni sep ko'ynaklarini tikar edim endi oldingida qovurigiz bo'lmaydi ekan hozir kelin tushirardizda hozir kelinlarim bo'lar edi katta o'g'lim to'qson yettinchi yil bo'lsa mana yigirma uch yigirma to'rt yoshida kichkina o'g'lim o'nni bitirdi hozir o'g'illarimni sinfdoshlarini ko'rsam ham yig'layman xafa bo'laman men ketmaganimda shu bolalarim shu yerda o'ynab kulib yurar edi ketganman shu erimni farzandlari bilan yashasin debman men unaqa joyligini bilganimda bormasdman afsus qilasizmi albatta afsus qilaman men afsus qilishnima farzandlarim uchun ham afsus qilmayman qilaman qilamanda har doim endi qaniydi shu mahalda bilganimda bormas edim mashu erim mana shu yerdaligini bilganimda men yaxshi yerda yashayapti deb o'ylaganmanda qaniydi endi orqaga qaytmaydi hamda eriz uylandimi yo'q uylanmadi kuyovingiz uylangan kuyovim uylangan uylanib endi bizga bekitishdi. men ham to'g'risini aytsam men ham xafa bo'ldim mancha. keyin qizimga muomalalari o'zgarib qolganda boshqa qilganda lekin baribir birinchisiga o'xshamaydi deb nima qilar qilardi Kuyov bir uh, şey -de, oy yashadi u qiz bilan kelishaolmadi <laughs> o'zinglarni ovutardilaringa baribir seniki yaxshi bo'ladi deb endi taqdir taqdirga tan berasiz berasizda iloji yo'q urishganingiz bilan tolashganingiz bilan foydasi yo'q hozir katta o'g'lim tarixdan yaxshi o'qiydi tarjimon bo'laman deyapti kichkina o'g'lim ham rosa farosatli u hali endi uchga to'ladi yaqinda aqlli endi hali rosa tili chiqmadiyu unda ham ancha nimani ana shu bombardimonlar ta'siri bor biladi qo'rquvi bor katta bolayu kichkinasi ha bilmayman endi nimaga tili chiqmayapti faqat bir ikkita so'zlar gapiradi xolos samalyotda maniq biladi tashashini o'sha narsa singib qolganmi moshinalar guvillasa qo'qib ketadi shu kelgan mahalimizda menga yot buva deb yerga yot yerga yot deb turisharedi de, endi uqtirdim bu samolyotlarni esi bor ekan bular tashamaydi bomba tashlamaydi deb uqtirib endi samolyot o'tib ketyatsa samolyot tashlamaydi buva esi bor deb turishadi inshaalloh mana shularni yaxshi o'qitaman endi xo'jayinim o'lganda yig'ladim borganimga yig'ladim farzandlarim o'tib ketganiga qizimni baxti bebaxt bo'ldi bo'lganim mana shu yerda bo'lganimme chiroqqiib turmushga chiqarar edim mana qizimni ham baxtiga men biz sababchi bo'lib qoldik ota onasi ikkovimiz sizlar sabab qizingiz to'y ko'rmadi bilasizmi turmushga chiqsa qizingizga hali ham oq ko'ylak kiydirmoqchimisiz ha albatta kiygizaman chunki endi qizlar mana qizim bilan tengniklar bir ikkitalari hali turmushga chiqmagan qizlar ham bor inshaalloh alloh nasib qilsa birontasi so'rasa beraman mana shu to'y qilib beradi oladiganlari orzu qiyap ha oh, o'ziga o'zi yani, ham aytadi turmushga chiqsam oq ko'ylak kiyaman deb yaxshilik kunlar bo'ladi endi uyga kelib tozaladik yig'ishtirdik ko'rpa to'shaklarim hamma yo'g'ini qildim mana hamma mahallamdagilar kirib xursand bo'lishdi işte. uylarimi remont qildirdim hokimiyat tomonidan moshinalar sovg'a işte, qilishdi hozir chevarchilik qilyapman uyda mahalladag xotinlarni ayollarni ko'ylaklarini tikib turaman rizqimizga yarasha şey bo'lib turibdi tü. odamlar esdan chiqarib yuboratim sizni yo'q men kelganimda hamma xursand bo'ldi meni kirib nimaga ketib qoldingiz deb yana achchiqlanishdi ham o'zi manda bir chiroyli yurgundigiz ko'ylaklarimizni tiktirolmadingiz siz ketib yaxshi ko'ylaklar kiya olmadik dedin katta xotinlar ancha xursand bo'ldim gaplariga qo'shnilarimga ham rahmat hammasiga qizigiz to'yga kelib rosa o'ynabdi siz ham o'ynadingizmi ha albatta yaqinda akam o'g'lini uylantirdi keyin o'yinga tushdik hammamiz so'zlarga chiqdik ularga yaxshi tilaklar bildirib raqslarga tushdik hammamiz hozir sinfdoshlarim bilan o'tirishlarda birga yuraman mahallada o'tirishlarida yuraman unaqa meni ajratishib qo'ymaydi tilkishot qishlog'ida hech menga birov yomon munosabatda bo'lib yo'q qo'lini bigiz bi qilib ko'rsatib birov menga ustimdan gapirgani yo'q hammasi yaxshi munosabatda bo'ldi niyatim mana shu bolalarni yaxshi o'qitish abdulvoris e, kurjoylarga qatnashyapti ingliz tilidan to'garaklarga e, rus tilidan bermoqchiman endi hozir jiccha nima bo'lib qoldi hozir matematikadan qatnashyapti to'garakka o'zim chevarchilik qilaman hozir hokimiyat bilan gaplashdim bepul o'qishlikka modellar o'rganishlikka yana o'zlashtirib yana kasbimni yanada yaxshiroq o'rganishga hozir o'qimoqchiman o'zim uch oylik kurslarga nima deb o'ylaysiz yana mashhur bo'lasizmi inshaalloh mashhur bo'laman hozir ham mashhurman lekin unaqa oldingidak emas kelganimizdan keyin uch oy maktab o'qituvchilari kelishib maktabni o'rgatishib o'sha işte, uyimizda dars qilishdi o'rgatdi birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha o'zlashtirdi bola puldan ko'proq matematikani yaxshi bilardi o'qishni bila, bildi yaxshi bildi matematikani puldan organ? ha bu chunki u yerda qiyinchilikda men paypo tikib sotdim paypolarni u sotar edi shuning yani uchun puldan matematikani bilgani uchun matematikani yaxshi o'zlashtirib ketdi o'zbekistonda bo'stonga sanatoriyaga kelganimizda yosh bolalarni hammasini o'qituvchilar boshcha yoshidagi bolalarga tarbiyachilar kelib hammasiga o'rgatdi endi meni o'g'lim unda birinchi sinfga boradigan anshu birinchi sinfni nimasini o'rgandi shunda yaxshi o'zlashtirib olgan ekan kelgandan keyin ancha yaxshi bilib o'qituvchilari xursand bo'ldi o'zbekistonda birinchi marta ko'rdi maktabni birinchi marta o'zbekistonda ko'rdi chunki u ko'rmagan u yerda maktabni u yerda faqat otishmalarni ko'rdi shu ko'ch ko'ch bo'lib u yoqlan bu yoqqa ko'chib yurar edik shuni ko'rdi islomni niqob qilib olgan pul molu davlat evaziga o'zlarini vatanparvar haqiqiy musulmon qilib ko'rsatadilar <laughs> asl maqsadi va asl yuzini gulsora kabi sodda odamlar tuzoqqa yilingandan keyingina tushunib yetdi aldovlarga uchganlarning oxiri pushaymonlik va zorlikda o'zi tug'ilgan qishloq bir kaf tuprog'iga zorlik bo'ldi Ya'ni ketmoqchi bo'lgan odamlar yo'q emas nima deysiz ularga mana men bordim nima kunlarni ko'rgan bo'lsam men o'zim bildim lekin agar bu odamlar borsa qanaqa kunlar ko'rishini ular bilmaydi hech kim bormagani yaxshi undan ko'ra mana shu o'zbekistonda bolalarga yaxshi tarbiya berib e, o'qitib har tomonlama diniy ilm ham dunyoviy ilmni ham olsa hamma e, olim bo'ladi ularga qaytinglar deyman chunki mana men bordim bolalarim yonimga kirib qolundi endi orqaga qaytarolmayman mana shu borganimda ham bizmen bir so'm ham pul olmaganman endi kim qanaqa tushunadi bilmayman endi haligi odamlar bular ha rosa zo'r yashab kelgan boshqa qilgan deydi lekin bizni ko'rgan kunlarimizni biz yana ham endi haligi kulib nima qilmasangiz biz kulib yaxshi nima qilganimizga ham ko'pchilik bular yaxshi yashashgan ekan deydi odam o'zini kayfiyatini ko'tarmasa ham kasal bo'lib ketadida hech kimga ravo ko'rmayman dushmanimga ham ravo ko'rmayman chunki meni farzandlarim o'ldi erim o'ldi endi mana men turmush o'rtog'im bo'lganda mana birga o'g'illarimizni uylardi qizlar qizimni chiqargan nabiralarini ko'rib ko'rgan ikkita nabirasini lekin baribir yaxshi kunlarda birga hammamiz bitta dasturxonda o'tirib kelinlar bilan o'tirganimiz boshqa edi mana endi o'zim yolg'iz qoldim farzandlarim ikkovi agar bo'lganda to'rtta o'g'il bo'lar edi yaxshi kunlar bo'lardedi endi afsuski chekaman boshqa qilaman lekin endi orqaga qaytarolmaysiz ekan hech qachon yig'lamang boshqa endi yig'lamayman oldin o'zimni chimdib chim deb qo'yar edim endi chim demay qo'ydim haqiqatdan ham shu yerdamanmi deb qo'yardim ertalab ko'proq an shu nimaga samolyot uchgani menga ham ancha ta'sirlangan oldin yani, kelganimizda keyin keyin ancha o'zimga kelib qoldimen o'zim ertabilan turib alhamdulillah o'zim endi uyimdaman deb tongatiraman lekin baribir yuragimda kemtik joy bor bolalarim yo'q xo'jayinim yo'q qaytarishni iloji ham yo'q endi bollarimdan kechirim so'rardim men tirik bo'lganda endi qandayam nima qilaman deyman hatichoondan kechirim so'rayman seni bebaxt qilib qo'ydim men sababchi bo'lib qoldim deyman